Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Biz aziz avtozamizda tez yuradigan yangilikni aytamiz deb niyat etdik. Yana xudo xohlasa yangiliklarımizdan birisi Kingsman degan mashinamizni xudo xohlasa birinchilardan bo'lib Xorazmda Xiva Avtocenter avtozamizga olib boramiz. Mashinamiz 7 o'rinli qoladi. Buni kuzovlarini ham ko'rishingiz mumkin. Zo'r bo'lib chiqib tur ekan. Yurishchilardan mashina. 7 o'rinliq. Böyle ham qo'shib har xil svetda o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Qaraga qara salon ham bor, qaraga оранжевый salon ham bor. Bemalol kimga kerak bo'lsa, Xiva Avtocentrga murojaat etsangizlar, xudo xohlasa 2 kundan uzoqi avtosalonimizga boradi mashinamiz. Обдув, обогрев bor salonimizda, холодильник lari bor. Mashinamiz panorama lyuk bo'ladi, 7 o'rinliq. Bemalol ko'rishingiz mumkin. Lidarlari bor, 360 kameralari bor mashinani. Gibrid bo'ladi, bir to'liq zaryad bilan, bir to'liq zaryad benzin 45 litr bilan 1200 km yuradi mashinamiz. Gibrid bo'ladi. Kimga qiziq bo'lsa, Xiva Avtocenter avtosalonimizga murojaat etaversa, tez kunlarda avtosalonimizga boradi mashinamiz. Bir like bosib qo'yishdan unutmanglar. Hammamizga nasib etsin shu mashinalarni minib yurish.